Alaykum. Va alaykum assalom, ishlayver. Sigaretmi? Ey! Qo'l bilan ushlama, barmoq izlari bo'lishi mumkin. Ha, bo'ldi, tushundim. Ayol kishi. 32 yoshda, soch sariq. A, erkak kishi yanu. Demak, sherigi bor, shkaflarni qara. Shkaflarni? Ey! Ha. Erkak kishi bitta o'zi ekan, shoti tugagan. Ha. Man bilan kim? Gapirlaring nima bo'ldi? Biz nima, to'xtang aka, сразу savol javob qilib tashlayapsiz. Iya, biz kim deb o'ylayapsiz? Alo, gaplashing, gaplashing. Kim bu? Man, aka. Yo'q, gaplashib olinglar.